Hürmetli dostlar körüp durgularin 6 ay aldın beyde yok idi mənə istərək yok idi 6 ay deyəndə pak kırıksa dup püçüş gitər qarasam qarasam az dup püçüş gitər deyən bu ösü yazdı 9 metre 80 santi geçe ösü şıbdı bir an təxmin ediş yaptı belki ondan hem yukarı ağı vardı bunlar dəhşət darak ikən zor darak ikən bu mənə şi daraklar doğru yönəlişdə qılıngan plantasiya var 3 yıllık plantasiya ve doğru yönelişte kılınırken iki de plantasiyamız var, onu bol görürüz. Pavlonia'nın 3 yıllığı. Kötü oldu. Bunu satı varışımız mümkün, bana bunu şu kötü darakçın kılışı mümkün. Yani doğru parvarış, doğru tellengen köçet. Neticesi bana şimdi bu buladı diye bir şey yaptı. Bana bunu olan Pavlonia. Bana Pavlonia'nın materyalleri her hızlı sivetke verilgen. Bana bu o'sha ronda ichkari tomoni Pavloniyadan yasalgan. Bu ham Pavloniyadan yasalgan. Yana bir ma'lumotni aytib o'tay. Mana shu narsani sasnadan umuman qilishda iloji yo'q. Aziz do'stlar, Pavloniy ekib, orasidan salqinidan unumli foydalanay deb begumiz qilmoqchi bo'lganlar uchun bitta tajribamizni aytib o'tay. Sizlar ham biz qilgan xatoni qilmanglar. Toza begumizni o'zim uchun ishlab chiqarib boshladim. Abarotimizdan ortib hozirgi kunda mesela begumus sonra geldiler için tayyor 50 tonla 60 tonla begumusumuz hem bu. Eksport kıyarlarımız hem de hem de Uzbekistan'daki vloyatlarına küçük takatken haritamız. Bana bu ise o şey uzunluğu 200 aminge tekişli 20 hektarlı plant etsemiz. 9 metre 94 santimetre ustişiye erişip yana rekord yengele gelmiz. Birbirine ülenmeyi. Oyunu yaptı ucu. Bu hiç kendi birbirine ulağı yok. Şimdi şekilde yavaşta birbirine kırgızı bir işleşken eken. Kale dostlar. Pavlonia'nın yani materyali mort yok ki. Poke yok ki. Ne madde buladı. Çıdansız diğerler için 100 kilodan aşağı yüktü. Uji birbirine seviyesi bulmayın. Yavaş, adı yavaş kütar durdu. Kanalımızı beri otkenimiz, kanaka neticelerimizi beri kürtatı otkenimiz. Kanalımızga o'tsalaringiz juda ko'p ma'lumotlar bor. Hattoki o'sha kanalimizdan o'rganib ham qanaqadir xatolarni qilmasliklaringiz mumkin. Mana shu yerga kanalimizni sirkasini qoldirib o'tamiz, afsanaga ham qoldirib o'tamiz. Ko'rib o'tib, bir qanaqadir tajribalardan foydalanishlaringiz mumkin bo'ladi. Tushunarli. Hammaga salom sizlarga Eldor Xoldor YouTube'dagi Eldor Adus kanali. Hurmatli do'stlar, biz bugun Marg'ilonga kelganmiz. Bu yerda Pavloniy Ekozamin degan bir korxona bor, bu asoschisi bor. Shu akamiz bilan bugun sekin sizlar bilan dildan suhbat bo'ladi. Boshqa pavloniyachilarni bilmayman, lekin bu akada pavloniyani butun boshli tarixi bor. Ketdik. Butun boshli tarixdan olib kelib, pavloniya qayda chiqqan, kim ekkan, ismi nima, necha yoshi o'sha paytda, nechta bolasi bor edi, qulpa qo'shibdi-yu. Hop. Pavloniyaning tarixi haqida yengil mashada ko'rgazmalar zali bor. Hozir o'zlari hammasini tushuntirib berishadi. Nima qanaqa pavloniyaning turlari, mana bu yerda suvrlar yasatib qo'yishgan. Pavloniyada uylar qurib qo'yilgan, eshik deraza romlari bilan, xontaxtalari bilan, mana daraxtlarni kesib og'darib qo'yilgan. Xullas kuz oyida sizlar uchun 15% chegirma ham bor. Video davomida aniq-taniq ma'lumotlar berib o'tamiz. Undan tashqari, bulardan Pavloniya ko'chatini olib ketib, ekib turib, bir yilda yaxshi natijaga erishsangiz, 10 million so'mlik voucherni ham egasi bo'lishingiz mumkin. Videoni boshladik. Zamin do'stlar. Hozir ayni paytda biz Ekozaminning Yozyovondagi ofisiga keldik. Ya'ni shu joyda ham bir joylashgan ajoyib joylari bor. Ekozamin bilasizlar, o'zimizni ana shu rasmda turgan Muzaffar aka, Muzaffar Alimov dedilar aka. Assalomu alaykum. Yana bir bor aka. Tushunmisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat aka. Ishlar qalay bo'lyapti? Yaxshi, rahmat alhamdulillah. Aka, men sizni ham kuzataman, o'zim bilaman, ha? O'zimda tushuncha bor. O'zingiz Pavloniyaga qiziqib qolsiz. Qiziqqanman, ekkanman. Shuning uchun oxirgi paytda so'rini olganingizni bilaman. Hozir bu ma'lumotlarni berib o'tamiz, xudo xolasa. Alloh xayr. Endi aka, men avvalambor kelganimdan xursandman aka. Bu yerda ana juda ko'p harakatlar qilibsiz. Endi aka shunga bir qator o'zingiz tanishtirib, tushuntirib bersangiz, Samarqanddagi 20
Gehter, yani 200 bin tüp köçetler hakkında, var hakkında mesela men de var çünkü, mi görüyorum. Şimdi siz bir gapırı verseniz, nimalar buyur aka? Hop, mana rasmlardan keladigan bo'lsak, mana bu pavloniya, bunu o'zimiz sotib olganmiz. Pavloniyani daraxtlarini sotib olamiz deb e'lon berganmiz. Shunda aloqaga chiqishganda sotib olganmiz. 7 yillik pavloniya. Ash quchog'ingizga sig'mayotgan 7 yillik pavloniya. 7 yillik pavloniya. Bu xonadonga kelgan. Ha, xonadonga kelgan. Mana bunisi o'zimizni plantatsiyamiz. 2 yillik pavloniyalar. Tushunarli. Xo'p, mana bu joy yana yangi olganmiz 32 gektarlik, ya'ni 20 gektarlikdan tashqari. Bu ham Samarqand. Ha, bu ham Samarqandda 32 gektarlik yangi joyimiz. Buni ham yarimini plantatsiya qilib ulgi bo'ldik, xudo xolasa. Qolganini endi qilyapmiz. Mana bu eksportga chiqib ketayotgan ko'chatlarimiz. Biz 5 ta davlatga eksport qilganmiz shu kungacha. Rossiya, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmanistonga eksport qilganmiz va O'zbekistondagi barcha viloyatlarda bizning ko'chatlarimizni ekkan, kletlarimiz, mijozlarimiz bor. Mana bu narigi plantatsiyamiz. Buni masofasi 240 ga 1,5 metr ekilgan edi. Buni kengaytirish maqsadida bitta qatorni splashnoy kesdik. Bitta qator splashnoy sotib oldik. İkinci qatordan bo'lsa bitta qoldirganmiz, bittasini olib ketganmiz. Mana ko'k oralatib, orasini ochib chiqqansiz. Orasini ochib chiqdik. O'sha ko'k lentasi borlar qoladiganlar. Ha, shunaqa. Qolgani olinadiganlar. Samarqand City'ye sotilgan bular. Bir donasi narxi 3000 narxini aytmay qo'yaveray. Ha, aytmang. Oldingilar ham aytishmagan. Bo'ldi. Xulosa o'sha kola narxida. Mana bu esa bitta xonadonga 4 tup ekib berishgan ekan, juda ham chiroyli bo'lib, katta bo'lgan 5,5 million so'mga sotib olib, o'zimiz kesib olib kelgan joyimiz. To'g'ri. O'zingiz yiqitgansiz-a bittasini. Aha. Yana bitta ma'lumot, mana shu O'zbekistondagi pavloniya informatsiya berilayotganlarning ichida yangilik bo'ladi, xudo xolasa. Xo'sh. Mana bu daraxt Xitoyda birinchi bor ekilgan daraxt. Pavloniya. A pavloniyani birinchisi. Birinchi pavloniyani Xitoyga olib borib ekilgan daraxt mana shu. Mana 1963 yilda ekilgan. O'shandan biri aka bu turibdi. Ha, mana 1963 yilda ekilgan. O'shandan baqa turibdi Xitoyda. Siz Xitoyga borsiz. Yashab kelyapti. Ha, Xitoyga borib tajriba oshirib kelganman. Daraxtni holati yaxshi, chottaligi vabshi bir 2 kishi, 3 kishi quloch yetmaydi on darajada katta pavloniya. Tushunarli. Yana ma'lumotlardan mana bu o'sha odamni birinchi pavloniyani Xitoyga olib kelgan va o'sha yerda rivojlantirgan odamni sharafiga qilinayotgan park, bog'. Bog'. U g'ishlar orasidan ko'rsiz bunday qator pavloniyalar ekilgan. Ha, orqa tarafda ekibdi. Pavloniyalar ekilgan. Mana bu pavloniyani tarix to'g'risida rasmlar qo'yilgan edi. O'sha odamning rasmi ham bor edi. Olib qo'ymabmiz. U odamga haykal ham qo'yishgan bu odam. Birinchi o'sha pavloniya Xitoy. Bu pavloniya qarangda aka, eskidan bo'lgan daraxtmi yoki yangi kirib kelgan, yangi bir nima deydi, chashtirib deymizmi yoki bir seleksiya natijasi kelib chiqqan aka. Buni menimcha eskidan bo'lgan bo'lsa kerak. U haqda to'chni ma'lumot yo'q. Nimanidir, nimagadir chachtirib nima qilingan, tashkil qilingan xolos. Yoki o'zi aslida bo'lganmi? Buni tarixi bo'yicha birinchi Yaponiyada bu bo'lgan deyshadi. Yaponiyadan Xitoy olganda dunyoga tarqatib yuborgan. Tushunarli. Dunyo bo'yicha tarqalib ketgan pavloniya. Mana bu Xitoyning ko'chalari. Xitoyning ko'chalarida katta-katta pavloniyalar. O'sha manzara uchun kelgan. Bu yerda aytadilar-ki, o'sha gullagan vaqtida sayr bo'lib ketadi bu ko'chalar. Xushbo'y hidga to'lib ketadi deysa, ham chiroyli turadi, ham manzarasi mazza, hidi mazza, mazza qilib mashinalarda sayr qilar ekan. Kelinki yo'la kelib rasmga tushadigan joylar bo'lar ekan, deb. Xo'p. Mana bu Xitoydagi bitta zavod, zavodlarga ham kirganman. Pavloniyani materialdan nima ishlab chiqarishyapti, qanaqa qilishyapti, qanaqa qilib sotishyapti, ularni ham ko'rib chiqamiz. Mana shu bitta zavod, bu zavod pavloniyani materialini olib keladi, bir-biriga yopishtirib, ishlov berib, upakovka qilib, mana bu yerda upakovkasi bor, tayyor.
e'tibor berasiz, buni lentada pakovka qilib qo'yilgan. 23 ta davlatga eksport qilarkan mana shu bitta zavod. Qarang, bu yopishtirish qanday bo'lar ekan? Nimadir bir-biriga chaq qilib yopishtirar ekan. Hozir rivojlanib ketgan-ku. Masalan, taxtalarni bir-biriga bemalol yopishtirsa bo'ladi. Yopishtirta singarimi hozir zashovka? Ha, xullas yopishgan joyini bilinmaydi. Bilinmaydigan qo'yishgan. Xullas mana men zavodga bordim deganingizga o'sha jarayonni ko'rgan bo'lsangiz, men ko'rganimdan eshitganim, lekin aynan o'sha yopishtirishini bilardim. Faqat o'shani qanday qaysi texnologiyada qiladi shunga hayron bo'lib qiziq so'radim. O'zini asbob uskunalari bor ekan, bir-biriga yopishtirib, keyin mana dispisi bor-ku, mana nimasi holati. Ha. Taxtasi. Tekisda bir-biriga haligimni nima o'sha narsani yaxlidi bitta taxta qilib qo'yapti. Yaxlib taxta qilib qo'ygan 70 santimetrga 1:10. Shunaqa holatda upakovka qilib sotishyapti. Bu xomashyo sifatida ketyapti. Ana endi bu ham o'sha zavod. Mana o'sha materialni shilib, o'sha disp uchun tayyorlanayotgan jarayon. Yana bitta nima desa bo'ladi bu yerda? Sex bitta sex. Tushundi. Shunaqa. Mana bu Xitoydagi bitta plantatsiya. 4 yillik pavloniyalar. 4 yillik pavloniyalar. Xitoyda orasini keng ekishar ekan, 12 metrga 5-6 metr shunaqa turibdi bu yerda. Sababi o'rtasidan ko'proq foydalanishar ekan. Ya'ni yer qilib ko'proq yer qilib ko'proq foydalanishar ekan. Mana bu yana bitta plantatsiya, katta plantatsiya bu. Mana bu daraxt Xitoydagi 20 yillik deyishdi, necha yillik pavloniya deganimda 20 yillik deyishdi. Ko'ryapsiz, mana shu yerimdan turibdi mana. Sizni bo'yingiz qanaqa kattaligini ko'ryapsizmi? Qanaqa katta bo'lib ketgan. Endi tasavvur qilavering. Mana bu ham bitta haligi zavodni tayyorlash jarayoni mana. Ko'ryapsizmi? Yo'g'ishlar. Xo'p, endi mana pavloniyani materiali va MDF eshigi deyarli bir xil. Ikkalasi farq qilmaydi demoqchisiz. Bizdan niholcha oladiganlar mana bunaqa niholcha olishar xudo xolasa. Birinchi yil. Mana niholchaga zakaz berishadi. Mana bunaqa holatda bo'ladi inshaalloh. Mana bular o'sha pavloniyani tagidan kesib olingan taxtalar. Mana bu bitta plantatsiyamiz bu. Mana shu plantatsiyani xuddi o'zini 2 yildan keyingi holati mana. 2 yil oldingi holdagi 2 yil oldingi holati, 2 yildan keyin 2 yildan keyingi holati mana shu. Mana bu ham o'sha o'zimiz 5.5 millionga kesib kelgan pavloniyamiz. Mana u 7 yillik pavloniya. Mana shu tog'a pavloniyani asaladan o'zlari asalari chekanlar. Pavloniyani asaladan olib tatib ko'rdilar. Tatib ko'ribdilar. Bizga tushuntirishlari bo'yicha pavloniyani asali o'zimizning obichniy asallardan ko'ra farq qiladi. Xushbo'yligi, shaffofligi, shifobaxshligiga farq qiladi. Juda ham zo'r ekan asali haqiqatdan ham deydilar. Haqiqatdan ham pavloniyani asali qimmatroq yurar ekan jahon bozorida. Tushunarli. Xo'p, mana bu Samarqanddagi 20 gektarlik plantatsiyamiz, ko'chatxona qilingan, juda ham ko'p ko'chatlar bor bu yerda. Xo'p, mana bu plantatsiya yaxshi tashkil qilinmagan plantatsiya. Ko'chati noto'g'ri tanlangan bo'lishi mumkin. Pavloniyani 100dan oshiq sortlari bor. Harakatlar agar masalan pavloniya plantatsiyasini tashkil qilish uchun bir nechta harakatlar bo'ladi. Harakatlarni noto'g'ri bajarilsa, mana shunaqa holatga kelib qolishi mumkin. Qaysidir harakat. Har bir etapdan to'g'ri o'tish kerak. Har bir etapdan to'g'ri o'tish kerak. Balkim hamma harakatni to'g'ri qildingiz, ko'chatni noto'g'ri tanlab qo'ydingiz. Yaxshi o'smaydi, bitta qishdan keyin qurib qolishi mumkin. Yoki yerni noto'g'ri tanladingiz, yaxshi o'smaydi unda ham. Suvni noto'g'ri bersangiz ham hattoki qurib qolishi mumkin. Ortiqcha suvni xohlamaydi. Har bitta etapni to'g'ri bajarish kerak. Pavloniya tanlashda adashmang deb yozilgan. Mana bu yerda esa biz insonlarga vaqt ulashamiz deyilgan. Bu yerda nima uchun vaqt ulashamiz deyilgan? Mana bu ham 2 yillik pavloniya, mana bu ham 2 yillik pavloniya. Buni mana yoshini sanasa bo'ladi. Mana stol 1-chi yil, mana shoxlari 2-chi yil, 2 yillik. Mana mana undan ham yoshini sanasa bo'ladi. Mana mana stol 1-chi yil, mana shoxi 2-chi yil, 2 yillik pavloniya. Farqini qarang o'zingiz.
Tushunarli. O'shuning uchun hamma etaplarda, hamma harakatlarda to'g'ri bajarish kerak. Harakat qilish emas, harakatni to'g'ri qilish kerak. O'shanda natijaga erishsa bo'ladi. Hop. Eka Zamin Pavlovna 2016 MCC jamoasi erishgan yutuqlari. Bu yerda yozib o'tilgan korxonamiz 2016 yildan buyon mijozlarga xizmat ko'rsatib kelamiz. 2022 yil 15 sentyabrga qadar 2000 dan ortiq mijozlarga xizmat ko'rsatganmiz. O'zbekiston Respublikasining barcha viloyatlariga va 5 respublikaga mahsulotlarimizni eksport qilganmiz. Ya'ni haligini aytib o'tdim, Rossiya, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston. Xo'p, bizda 50 dan ortiq xodimlar mijozlar uchun xizmat ko'rsatadi. Bizda har yili mijozlarimiz o'rtasida mening tajribam degan konkursni o'tkazib boramiz. 3 xil yo'nalishda bo'ladi. Kuzda pavlon ekkanlar, bahorda niholcha yoki ko'chat ekkanlar hamda bahorda texnik stress qilganlar, masalan, kesganda eng baland o'stirgan uchun har birlari uchun 10 milliondan sertifikat beriladi. Mana bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, sertifikat olingan. Uni ham gapirib o'tamiz. Undan tashqari biz Pavloniyani 2019 yili 9 metr 10 santimetr o'sishiga erishib rekord o'rnatganmiz O'zbekiston bo'yicha. Birinchi marta 2019 yili 9 metr 10 santimetr o'sgan. Undan keyingi yil 2020 yili esa 9 metr 50 santimetr o'stirib rekordni yana yangi texnistik srezdan keyin rekordni yangilaganmiz. Undan keyin o'tgan yili 2021 yilda 9 metr 94 santimetr o'sishiga erishib yana rekordni yangilaganmiz. 2022 yil esa 10 metr o'stirib, mana bahorda bitta videoyimiz bor, ko'rgan bo'lsalaringiz, 10 metr o'stirib o'sishga erishib yana O'zbekiston bo'yicha rekordni yangiladi. Ketma-ket ko'ryapsiz, 4 marta Ekozamin jamoasi rekordni yangilayapti. Bizda har bir mijoz uchun sovg'alar bor. Masalan, bizdan ko'chat oladigan bo'lsangiz, logotipimiz tushirilgan futbolka, sumka, shunaqa narsalar hadi nima sovg'a qilib beramiz. Korxonamizni 35 gektar hozirgi kunda korxonamizda 35 gektar plantatsiyasi mavjud. Tayyor plantatsiyamiz. Ana endi mana bu Ekozamin jamoasi. Bu jamoa. Bu hammasi emas. Bulardan 2 barobar ko'p o'zi aslida. Bular bitta tadbirda olingan rasm. Xo'p, mana bu ham o'zimiz kesib olgan pavloniya, 7 yillik pavloniya. 7 yillik pavloniya. 7 yillik pavloniya. Mana shu birinchi hosildan kesib o'rilgandan keyin ikkita chiqqan ekan tagidan. Hali ikkitani tek qo'yib berishgan, ikkalasi ham bir xil bo'lganda, bitta joyda, bitta tomirda ikkita pavloniya. Ikkalasi ham bir xil topdi. Ikkita qo'ysa ham bo'lar ekan. Ikkita qo'ysa ham bo'ladi, addenni joylarda mana tayyor rezultat. Mana bu o'sha 2021 yilda 9 metr 94 santimetr o'stirishiga erishilgan pavloniyalar. G'olib bo'lgan akamiz. Mana g'oliblik bo'yicha 10 millionlik sertifikat berilgan, sovg'alarimiz berilgan. Tushunarli. 10 millionlik sertifikatdan foydalanib ham bo'ldilar. Mana shu eksport qilganlarimiz hamda hamma O'zbekistondagi viloyatlarga ko'chat tarqatgan xaritamiz. Xo'p, mana bu ukamiz ham bahorda bizdan niholchani sotib olganlar 4 santimetr kam 7 metr o'stirib 10 millionlik sertifikatni qo'lga kiritganlar. Yana bunaqa sertifikat olgan mijozlarimiz ko'p, ikkitalarini qo'ydik. Tushunarli. Xo'p. Mana bu ham eksport qilayotgan vaqtimizdagi olingan rasm. Pavloniyani guli ajoyib chiroyli bo'ladi. Va undan asal olsa bo'ladi. 1 gektar yerdan 500 kilodan 1,5 tonnagacha asal olsa bo'ladi deyishadi. Men o'zim sinab ko'rganim yo'q hali. Shunaqa ma'lumot bor.
asali juda ham xushbo'y, shaffof hamda dorivor bo'ladi deyshadi. Endi bundan pellet olsa ham bo'lar ekan. Masalan, plantatsiyani kestingiz, undan shoxshabba chiqadi. O'sha shoxshabbalaridan pellet ishlab chiqarsa bo'lar ekan. Pavloniyani o'sha shoxlaridan. Bu pellet uchun o'tin. Yo, nimaga? Bu pellet o'tinni o'rniga yoqiladi. Yoqish. Kaloriyasi baland, hamda o'zidan gul chiqar, kul chiqarmasang, kul. Masalan, pechkasi bor, asobinli pellet. Yevropada rivojlangan, hozirgi kunda Yevropa shu pellet yo'l bilan, ya'ni o'tin, ya'ni uyda isitish boshqasiga ishlatiladigan narsa-da bu. Ha, shu. Endi ko'pchilik bari tushunmaydi-da. Katta yo'llarga ishlatiladi. Shunaqa. Teplitsalarga ishlatiladi. Shunaqa narsa. O'zidan kul chiqarmasdan yonib bir yo'li chiqib ketar ekan. Borini, energiyasini issiqlik qilib beradi. Ha, shunaqa. Kaloriyasi ham baland. Mana bu esa o'sha o'zimizga ekozaminga tegishli 20 gektarli plantatsiyamiz. Deyarli bexato. Chiroyli. Bunaqa plantatsiya qilish hozirgi kunda masalan, ko'pchilik agrotexnikasini bilmagan uchun, masalan, plantatsiyalar bo'lyapti, 10 gektar, 20 gektar. Lekin agrotexnikasini bilishmagan uchun bunaqa natijaga erisha olmayapti. Ayrim qiziquvchilar. Yo'q, agrotexnikani bilsa aka. Men bilmadim. Bilmasdan masalan o'zim harakat qilganimdan. Yo'q, zo'r, natija zo'r. Masalan, ko'chat yetishtirish bilan plantatsiya qilish farq qiladi. Hozir bitta joyga boramiz, plantatsiya qilingan. Ko'chatni kim bo'lsa qilishi mumkin. Masalan, ekib chiroyli natijalarga kichkina joylarda plantatsiya qilinadigan bo'lsa, natija qilsa bo'ladi. Lekin katta joylarda, katta plantatsiyalarda agrotexnikasi, uni qarovi, u sal boshqacharoq bo'ladi. Shuning uchun uni yo'lini bilgan odam mana bunaqa natijaga erishsa bo'ladi. Tushunaman. Xo'p. Mana bu brend bukimiz 4ta televideniyadan kelib, syomka qilib ketishgan. Mana bu bizga ko'chat niholcha zakaz qilganlar uchun haligi niholchaning rasmini ko'rdilaringiz. O'shalar mana shunaqa nimada qadoqlangan holatda. Mana shunday qutilarda ketadi. Brendli karobkalarda yetib boradi. Mana bu ham o'zimizning niholchamiz. Endi mana bu yerda e'tibor beriladigan joyini qarang. Mana shu ikkala rasm bitta joydan olingan, ikkala pavloniya bitta pavloniya. Endi necha yil farqi bor deb o'ylaysiz? 2020-yil 2-may kunida olingan, 2022-yil 13-sentyabr. 13-sentyabr. Bu natijasi, ya'ni farqini ko'rdim. 24 oydagi natija. 24 oyda qanchalik farq qilyapti? Mana shunday narsa qanday bo'lyapti? Tushunarli. Mana bu o'sha Tbilisidagi sotuvga tayyor bo'lgan niholchalarimiz. Xo'p, mana bu bo'ladigan bo'lsa, Usmon tog'a bizni kanalimizda ko'rganlar tanishadi. Kuzda kichkina-kichkina ko'chatchalarda olib borib ekilgan, kuzda ekilgan. Kelasi yil kuzga, bir yildan keyingi holati. Uji 7 metr standart chiroyli bo'lib o'sgan holat. Mana bu bo'ladigan bo'lsa, texnik kesilgan yog'ochlarni isrof qilmasdan chiroyli qilib 3 metr 3 metrdan kesib, 4 metr chiqqanini 4 metrdan kesib, archib qo'yganmiz u narsaga ishlaydi deb. Masalan, plantatsiyani atrofiga ustun qilish mumkin. Yoki so'riladi, haligi nimasiga qirma qilish mumkin, qirmacha chiqishi mumkin. Nimadir ishlatsa bo'ladi-da. Agar niholchani to'g'ri tanlab, erta bahor ekib turib, chiroyli parvarish qilinadigan bo'lsa, mana shunaqa narsa texnik kesiladi-yu bir yildan keyin. Texnik kesilib, undan niholchani pulini bemalol chiqarib olsa bo'ladi-da. Tushunaman. Shu. Ana endi pavloniyani materialidan hamda sasnadan eshik romlar yasaganmiz. Bularda ham bitta farqini ko'rib o'taylik. Mana bu sasnadan yasalgan rom. Ko'rsalaringiz bo'ladi. Bu sasna deganda o'zbekchasiga eman bo'ladimi yo qarag'ay bo'ladimi, nima deydi? Qarag'ay deyiladi. Qarag'ay.
این چونالی را بوسه سسنه درخته ده یا سرین ایه ما باید عدشگم بوسم تورسن یازو تسله بس سسنه دوری اینگمزده سسنه دیله ده بنده کنکه خطالیله بار اکی ایل بوبده راسه ارناتلیانه گه قشته منابیله نم بولده و پوپانه باسکن منم ایتا پوپانه باسکن ایتا پوپانه باسکن که اوزگه نم تارتگنه نخصابه گه منم ایتا چاکلارم نه اشلیب بلنه پاین قولده قولده نمخلیه شوی و مشتلاره اوزگه نمدن پوپانه باسکن اوزگه خلا صفتنه بر 10% گه یوقاتده شنرلی اینده پاولونیه دن یسلیانه کورمز من ابو ایسه پاولونیه دن یسلیان روم من چاکی نکنه اما شویگن یا تک کز دروده که گن پوپنه باسمه تن نقو اوزن خالت دروده آزماز بویم شلنگن نیتکن جالر بولیشون که لیکن من رنگی هم کنه چرالی لیگن اوجه نمیدست بوله نرگه سکین یاپلین در این نه اولینگی خالاته نیوکات کن منو اولینگی خالاته دن نبرد آچلیاد یکلشتره کورسات اینده چون نرلی ها دیمک اوزن ها برینچ خالده اگه خالاته دن خیلتا اینکه آچلو براده لیکن بو الگه نمیدید کپنه اگه باسه سوز اتکنده اوزگه نم تارتب یاکی خرخل جیفک دیمزم جیفکلارن چکرمین یعنی برن qishda nariy sasnadan yasalgani haligi ochilib yopilish qiyin bo'lib qoladi ishadi ishib haligi ochilayotgan taqqat ochilib mana shunaqa bo'lib yopilayotganda ham qiyin edi bu unaqa bo'lmaydi qishda ham bemalol demak bu ishmaydi shunaqaroq tushunarli keyin elastiklik pavloniyani elastiklik holati masalan tirayda judayam ko'p bir 50% qiyshayib ketadi deydigan bo'lsak sasnada 20% qiyshayadi deydigan bo'lsak Pavloniyada 10% yoki 5% elastiklik o'sha qiyshayish koeffitsiyenti 5% atrofida. Tushunarli. Hop, bu Pavloniyadan yasalgan sovrinni skameykasi. O'tirgichman. Pavloniyadan yasalgan. Agar o'zimizni kanalga o'tib ko'rsalaringiz, Pavloniyadan yasalgan sovri haqida uncha-muncha ma'lumotlarimiz bor. Mana bu o'sha Pavloniyadan yasalgan sovri, buni Xaljon akamiz yasaganlar. Buni bizga sotdilar, sotiladigan edi. 4,5 millionga sotib oldik Pavloniyani. Pavloniyadan yasalgan sovrini. Juda ham chiroyli ishlangan, chiroyli ko'ringani uchun o'zim qiziqib, o'zimda ham materiallar bor edi, yasattirib olsam bo'lardi, lekin tayyorini olib qo'yib yubordim. 4,5 millionga sotib oldik. Mabodo qiziquvchilar bo'lsa, qiziqtiradigan narx bersalar, sotib ham olishimiz mumkin. Tushunar. Agar mana Pavloniyadan yasalgan sovri hamma yog'i Pavloniya faqat tagidagi lagasi Pavloniya emas ha. Tushunarli. Mana bu bo'ladigan bo'lsa, o'sha 7 yillik Pavloniya. Mana bunisi 6 yillik Pavloniyani tagi. Mana sanasi bo'ladi. Qarangda. Mana 1-chi yil, 2-chi yil, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi yil. 6 yillik Pavloniyani tagi bu. Bunisi bo'lsa 7 yillik mana buni ham sanasi bo'ladi. Bu 7 yillik yog'och. Bu 7 yillik yog'och. Mana bu yerda birinchi tizdagi bitta, ikkita, 3, 4, 5, 6, 7 yillik. 7 yillik pavloniya. 7 yilda mana shu qancha kuba chiqadi mana shu yog'och hozir turgan. Qaysi? Mana shu yog'och taxminan. Bu yog'ochni bilmadim, qancha chiqadi. Lekin mana so'ri qancha yog'ochdan yasaldi deb aytsangiz Xaljon akamdan so'radim qancha yog'och ketdi deganimda 0,56 kuba yog'och ketdi deydilar. Yarim kubadan sal ko'proq yog'ochdan yasalgan pavloniya. Nima so'r. Tushunarli. Endi. Ya bo'ldi, yaxshi. Muzaffar aka. Olabbi. Aka bular nima narsalar? Bular begumuslarimiz. Begumusni ham o'zimiz ishlab chiqaramiz. Klientlarimizga eng sifatli, eng chiroyli begumuslarni yetkazib beramiz. Bu begumuslar tayyor qadoqlangan holda. Mana yerda ishlab chiqarilayotgan jarayoni bor. Begumus chiqarish jarayoni. Begumus ham tayyorlanadi. Mana bu yerda begumus ishlab chiqaramiz.
Tünarlı. Manı sıfat karın sıfatı. İle yaptın, ile yaptın. Kop para. Bir şey zor. Neçe santimetreli ilek? Bu bilmiyim ben neçeliğin. Yarım eki haberci mesela şu en küçükken arası. 0.5 mi? 0.5 deydi. Şu an 0.5 setkede böyle etken. Bunu... Manı kadağılaş yarayı onu. Kaç kilo, neç kilo bir kopta? Bir kopta 50 kilo. Yarım kilo aşıkça klientler için bonusu var. Her bitti kopta yarım kilo aşığı bile kadağılıyız. Mana bu kopam haligi oddiy kopmas. Sababi biz oldin oddiy qopga solardik. Hali sekin-sekin etap-metap o'tiladi-yu. Mana bu qop oddiy qopdan 3-4 barobar qimmat. Narxi. Qimmat bo'lsa ham shu qopga solyapmiz. Sababi mana bu biyagumusda sifati buzilmaydi bu qopda. Biz salofan ham qo'yilyapti. Ichida salofani bor. Sifati buzilmaydi. Xuddi hozir o'zimizda haligi mineral o'g'itlardagidek qalin qopga salofanlar qoplanganligi qoplangan. Haligi bu biyagumusda agar oddiy qopga qoplanadigan bo'lsa yoki ochiq joylarda qop ketadigan bo'lsa, u quriydi. Xo'p, o'zini nami yo'qoladi. Mana bu o'zini nami bilan bo'lgan biyagumus bilan uni anchagina farqi bo'ladi. Demak, bunda ko'proq xususiyat, yaxshi elementlar saqlanib qoladi. Hozir Muzaffar aka, biyagumusni sotyapsizlarmi o'zlaring uchunmi? Buni o'zi asli boshlanishi 2018-yilda boshlaganmiz. Biyagumus ishlab chiqarishdi. Sababi birinchi biz o'sha pavloniyani ko'chatlarini yetishtirish davomida toza biyagumus o'xtarganmiz. U paytda 2018-da toza bunaqa sifatli biyagumus topish qiyin edi. O'sha paytda sifatli biyagumus topgani qiynalganman. Keyin men 500 so'mdan shunaqa naqdan biyagumus olganman, arzon biyagumusdan. Olib kelib ko'chatlarimizni o'sha biyagumusda qilganimizda bir 30 ming 40 mingta ko'chatlarim o'lib ketgan haligini sifatsizligidan-da biyagumus yaxshi ishlab chiqarilmagan bo'lgan. Keyin 1.5 ming so'mdan biyagumus olganman. U sifatliroq edi-yu 70% yo 60% sifatli edi. U biyagumuslar 1.5 ming so'mdan olib kelib, biz boshqatdan bunaqa elakda elab chiqarardik. Elab tozalab, uni toshlari, musurlari uncha elamaganlik charavotda elangan biyagumus bo'lardi. Uni boshqalardan o'zimiz musurlarini chiqarib yuborib, nima qilganimizda yangitdan ishlov bergansiz. Yangitdan ishlov berib, keyin ko'chatlarimiz uchun ishlatganmiz. U bizga 2 ming so'mdan ham qimmat tushib ketardi. Chunki musurlarni chiqarib yuborganmiz, boshqatdan elaganmiz, ishchi ishlatganmiz, bir pashta 2 barobar narxga tushadi. Keyin biyagumus bo'yicha shug'ullanib, biyagumusni chuvalchanlarini topib olib kelib, o'zim qilib, mana shu ishni sohani o'rganib, mana bunaqa toza biyagumusni o'zim uchun ishlab chiqarib boshladim. Keyin o'zimizga faqat ko'chat ishlab chiqarish uchun bir 100 tonna atrofida biyagumus ishlatamizda. Undan tashqari klientlarimiz masalan pavloniya sotib oladigan bo'lsa, ularga ham biyagumus yetkazib beramiz. Bir abarotimizdan ortib hozirgi kunda masalan biyagumus so'raganlar uchun tayyor 50 tonna 60 tonna biyagumusimiz ham bor. Agar oladiganlar. Agar olaman desa bor. Hozirgi kunda murojaat qilishadigan bo'lsa tayyor 50-60 tonna mana shunaqa sifatli biyagumusimiz bor. Aziz do'stlar, pavloniya ekib, orasidan salqinidan unumli foydalanay deb biyagumus qilmoqchi bo'lganlar uchun bitta tajribamizni aytib o'tay. Sizlar ham biz qilgan xatoni qilmanglar. Qanaqa deydigan bo'lsak, mana biz mana shu yerda pavloniyalarga yaqin biyagumus tayyorlaganmizda. Mana bu shlankalardan kunda-kunora suv chachiraydi. Suv chachiragan paytda mana shularda nam qo'yaradi. Endi kunda-kunora suv chachilaversa nam ortiqcha bo'lib ketadimi? Pavloniyaga uncha yoqmaydi. Zaklaydi-da. Zaklab ketadi, pavloniyaga u yoqmaydi. Qaranglar, e'tibor beringlar. Mana bu yerda pavloniyalar mana bunday. Texnik siriz qilinganiga, kesilganiga 2 yil bo'lgan pavloniya. Endi mana bunga ham 2 yil bo'lgan. Bir xil ekan u. Buni tagiga biyagumus tashalmagan, buni tagi har doim nam turmaydi. Bularda tagi bo'ladigan bo'lsa har doim nam turadi. Qarang-da, qator bular yaxshi semirgan. Bu biyagumus ekilgan, biyagumus tayyorlaydigan joydagilar bo'lsa, ingichka bo'lib qolgan. Sababi mana shu doimiy nam bo'lishi. Demak, bunday qilish kerak emas. Agar bitta tomoni bor ekan, masalan, pavloniyalarni kengroq ekib, 5 metr yo 4 metrga ekib,
o'sha go'ng tayyorlaydigan joyda, chuvalchani tashlaydigan joyda pavloniyadan 1-1.5 metr qochirish kerak ekan. O'shanda buni tay hadi zak bo'lavermaydi. 1-1.5 metr bu tomondan ochiladi, 1-1.5 metr bu tomondan ochiladi. Shunda chuvalchanglarning zaki ortiqcha bunga ziyon yetkazmaydi pavloniyaga. Shunaqa qilsa bo'ladi. Demak, ortiqcha namlik ko'payib ketadi. Biz ham hozir buni orasidagi bir qatorni polni olib tashlaymiz deyapmiz. Keyin mayda bu 240 da orasidan bitta olib tashlasak 480 bo'ladi. 480 ni bu pavloniyadan 1-1.5 metr qochiramiz, undan 1-1.5 metr qochiramiz. O'rtada biyagimiz boqib, o'sha chuvalchani boqib biyagimiz tayyorlaymiz. Bu biyagimiz tayyorlashda ham foydasi yaxshi. Alhamdulillah. Buni ham to'xtatmaslik kerak. Sababi o'sha chuvalchanglar tez ko'payadi. Biyagimizlar yaxshi, hali xalqqa foydasi bor. Inshaalloh bu yerda 60 sotida mana shunaqa biyagimiz tayyorlaydigan joy qo'yamiz. Bundan tashqari tashqarida ham 20 sotida biyagimiz tayyorlaymiz. Bu yerda hozir chuvalchanglar bor. Chuvalchan sotiladigan chuvalchanglar ham bor. O'zimizning ehtiyojimizdan uje ortishni boshladi. Hamma joyimizga chuvalchangni yetkizib bo'ldik. Biyagimizlarni o'zimizga va klientlarimizga berishdan tashqari orttirishni ham boshladik. Endi biyagimiz olamiz deganlar uchun biyagimiz ham bor, chuvalchang ham bor, murojaat qilaverasizlar. Sizlarga biyagimiz sotadigan alohida nomerimiz bor. O'shanga telefon qilsa, priyamoy o'sha biyagimiz chuvalchang sotadigan nomerga tushadi. Tushunarli. Mana bu tarafi do'stlar, mana o'sha deraza. Pavloniya, bu yog'i sasna. İçkariye kirsak bu yoqda ichkarida ham mana bu eshigi sasnadan yasalgan bu. Ha, bu eshik. O'zi ichkariga ham qo'yishgan sasnadan yasalgan. Mana bu esa pavloniyadan yasalgan. Pavloniya. Qarang, endi bir savolda. Bu yerda bu qandaydir kraska rang berilganmi yo nima laklangan xolosmi ikkalasida ham. Ozgina rang berilgan. O'sha mana shu ko'rib turgan o'zi oq bo'ladi buni rangi. Oppoq. Oq bo'ladi. Rang berilgan mana strukturasi, yo'llari o'ziniki. O'zini chizadi. Ikkala eshik ham bir xil rang, bir xil ishlov, bir xil stil, hamma yog'i bir xil. Tushunarli. Rang berish hamma yog'i bir xil bo'lgan. Materiali bittasi sasna, bittasi pavloniya. Shu xolos. Tushunarli. Ichkaridagi mana ashpkalari ham pavloniyadan yasalgan. Ichkari. Xo'p, bular ham pavloniya. Pavloniya. Bu shunaqa katta endi pavloniyadan. Yo, bir-biriga hali aytdim-ku, Xitoylilar yopishtirgan, biz ham yopishtirganmiz. Mana yo'lini ko'ryapsizmi? Ha, siz ham yopishtirdingiz. Biz ham yopishtirganmiz, taxtaqiyamiz. Qoyil. Zir. Demak, bu yog'i pavloniya. Bu ham pavloniyadan yasalgan. Mana bu ham pavloniyadan yasalgan mana bu. Mana bular ham pavloniya. Mana bu pavloniyaning materiallari har xil svetga berilgan. Mana bu o'sha romda ichkari tomoni. Pavloniyadan yasalgan. Bu ham pavloniyadan yasalgan. Yana bir ma'lumotni aytib o'tay. Mana shu narsani sasnadan umuman qilishni iloji yo'q. Mana shu ko'rinishda. Nima deysiz, buni sasnada zira teshiklari bo'lmaydi. Pavloniyada bo'ladi. Masalan, birinchi tillo svetni beriladi. Haligi teshikchalarga tillo svet kirib oladi. Undan keyin bitta shlipovka qilib turib, oq svetni berib turib, keyin bitta shlipovka qilinganda ichidan tillo svet chiqib keladi. Mana shu holga keladi keyin. Mana shu holga keladi. Bu sasnada iloji yo'q narsa, bunda bor, xolosa. Keyin yana ikkita afzalli tarafi bor. O'zi afzalli taraflarini sanab ko'rsangiz, chiqadi. Bu afzalli tarafi, ikkinchi afzalli tarafi, hali qiyshayish koeffitsiyenti undan ko'ra teng barobardan oshiqroq. Hali qiyshaymaslik koeffitsiyenti. Demak, buralish, buralish koeffitsiyenti. O'ralib ketishi, ya'ni stalbalarni ko'rgan bo'lsak, yorug'-yorug' bo'ladi, o'ralib ketganda yoki uni ataylab o'ragan deydi. Yo'q, xuddi shunday narsani tushuntirmoqchisizmi? Ya'ni yog'ochni aylanib ketish xususiyati kam demoqchisiz, tolasi. Rom nima uchun ochilib yopilmay qoladi? Qiyshayganini hisobiga ochilib yopilmay qoladi qishda. Bunda mana qishda ham xuddi mana shu ochilib yopilish. O'zgarmaydi. O'zgarmaydi. Undan keyingi afzalli tarafi pavloniyaga qurt tushmaydi, qurt yemaydi materialini. O'sayotgan ko'chatini yeyishi mumkin, qurtga qarshi dorilar sepib yotibmiz. Lekin materialini yemaydi. Yog'ochini yemaydi. Yog'ochini.
Yana afzalli tarafı pupanay bosib ketmaydi bu. Pupanay bossa ham ustimni pupanay bosishi mumkin. Bitta shilsiz tay op bosib qoladi. İçigacha o'tib ketmaydi. İçiga o'tib ketmaydi. Nam tortmasligi sabab. Sasnada bo'ladigan bo'lsa ichiga o'tib ketadi. Tushunarli. Sifati yo'q hali. Demak, har xil turga bo'yab qo'yibsizlar bu yog'ochlari. Bular ham pavlonyalardan qilingan. Mana bular daraxtlardan kesib olingan namunalar. Ha, kesib olingan namuna. Yoshini sanasa bo'ladi. Mana bu 1 yosh, 2 yosh, 3 yosh, 4 yoshli pavloniya. Buni navi qaysi bilmayman, o'sha klientlardan kesib olgan pavloniyamizni nima qilib turib? Abrazis qilib olgan. Abrazis qilib olganmiz. Endi mana uni navini bilaman men. Bu M1 navidan yoshini ko'radigan bo'lsak, texnik stress qilingandan keyin mana 1-chi yil mana shunda o'sgan bo'lsa, 2-chi yil mana shunday bo'lgan. 2 yillik. 2 yillik bu. Mana 2 yillikda natijasi. Natijasi. Xo'p, endi yana aytadigan bo'lsak, pavloniyaning materialini oldingi videolarimizda sinab ko'rganmiz, agar sinab ko'ramiz degan bo'lsak, mana shu narsa mana 100 kiloni bemalol ko'taradi mana shu ustiga chiqadigan bo'lsak. Pavloniyadan qilingan, ya'ni bu narsani pishiq deb aytishyapti. Qarang, mana shu nechiga necha rekasi? Qani bitta sinab ko'raylik. Sizning videoingizni ham chiqsin. Mana shu. Mana bir ko'ramiz. Bu o'sha bizdan ko'cha sotib olib, zo'r natijaga erishgan klientlarimiz uchun beriladigan sertifikat. 10 millionlik chek. 10 millionlik chek. Bu chek evaziga 10 million pul berasizlarmi, nima qilasizlar deyish mumkin-da. 10 millionlik sertifikat beramiz. Buni olgan mijozimiz bizdan 10 million so'mlik sotuvda turgan mahsulotlarni olishi mumkin, masalan. Xohlaganini. Ko'chatmi, niholmi, biyagumizmi, chuvalchangmi, xohlagan narsalarni 10 million so'mlik beraveramiz. Tushunarli. Hop, ana endi. Mana bu narsa, mana qara, yengilligini qarang. Bir-biriga ulanmaydi. Mana. O'ynayapti uji. Bu hech qanday bir-biriga ulog'i yo'q, shunday shaklda yog'ochni bir-biriga kirgizib, bir ishlashgan ekan. Bunga maqam ishlatilmagan. Nima ham ishlatilmagan, bu faqat klay bilan bir-biriga qatirilgan. Klay bilan qatirilgan. Endi mana shuni endi hozir qani, ustiga siz chiqalasizmi? Yo, men chiqa olmayman. Men tavakkal qilmayman. Mana shu. Mana 100 kilodan sal oshiqroqman. Oynak sinib ketmasa. Mana qarang. Sal-sal. Uji o'ynayapti. Endi bu ko'taradimi degan savol. Endi buni ustiga nonpon qo'yilishi mumkin. Mana bunday qilamiz. Hop. Hop, bismillahir rahmanir rahim. Oldin ko'targan edi. Yana ko'taradi. Xudo xohlasa. Lekin cho'chitirdan chiqqan. Yo, siz cho'chiyapsiz. Men mana shuni nima deydi? Men stolda olyapman xolos mana. Yo, bismillahir rahmanir rahim. Ko'tardimi? Mana, mana, mana. Qalay do'stlar? Pavloniyani materiali mo'rt yoki poka yoki nima desa bo'ladi? Chidamsiz deganlar uchun 100 kilodan oshiq yukda уже bir-biriga sviyasi bo'lmagan. Yog'och, oddiy yog'och ko'tarib turibdi. Qoyil. Mana. Mana. Bo'ldi. Ishondik. Ishondik, ko'rdik. Mana 100 kilo oshiqni ko'tardi. Bunga ishonch hosil qildik. Gap yo'q. Ishonmagandik, bilmagandik. Xo'p. Endi bu yer ofis. Mana bu narsa nima narsa? Bu yerda chizma qilib qo'yibsiz, qiziq bo'lsa agar. Xo'p, bu narsa bunday oddiy qarashda haligi yozishda ham joy maytabda 5 ga qilmaganmiz. Ko'rinishidan nima ekan deb o'ylashingiz mumkin. Bu narsa mana biz hozir qaysidir pavloniyaga qiziqqan odam birinchi qadamda turibdi. Mana bu odam. Bu yerda natija turibdi. Endi bu birinchi qadamda turgan odamda o'zini fikri bo'ladi ko'pchiligimizda. Orzon tutsin degan fikr bo'ladi. Plantatsiya qilaylik. Ahmoq bo'lib qimmatga tayyorlamaylik. Bu yerda orzoroq yo'llari bor ekan, shundan foydalanaylik deyishi mumkin. Endi mana shu turgida o'zida kimdadir narx 2 barobar qimmat, kimdadir narx 2 barobar arzon. Kimdir mahsulotini arzonga tayyorlashi mumkin.
kimgadir salqinmatroq tushishi mumkin. Masalan, bizga salqinmat tushadi. Sababi 50 dan ortiq xodimimiz bor, rasxodlarimiz bor, hammasini hisobga olganda sal kimlardandir qimmat tushadi bizniki. Bizniki bilan qayerdanikidir solishtirsa, uniki arzonroq tushishi mumkin. Hattoki teppa-teng noshoro arzon tushishi mumkin. Endi mana shu yerda hisobga olganda, u odamni fikri to'g'ri arzonroq yo'lda tanlashiga. Arzonroq yo'lda tanlaydi-da, arzonroq ko'chatni olib qo'yayotgan odamlarni o'zimiz ko'rib turibmiz. Lekin bu yo'lda mashaqqati ancha qiyinroq. Nimaga deganingizda, birinchi bo'lib yer tanlashda maslahatlashmaydi. Masalan, qaysidir hammasi emas, qaysidir Pavlone sotuvchisi, Pavlone sotsa bo'ldi. Masalan, nechib biladi, kelishadi. Keyingi bo'ladigan jarayonlarni tushuntirmaydi. Tushuntirmaydi. Masalan, u Pavlone sotiladi xolos. Nechib Pavlone? Ha, moncha. Monchaga berasmi? Ha, bo'ldi, mana. Nechta kerak? 1000 yoki 2000 yoki 10000 ta. Ha, bo'ldi, berib yuboriladi. U olib borib o'zi aql yuritadi. Masalan, olgan odamda metta yer tanlash, yeri qanaqa u odam Pavlone kelsa bo'ladimi, bo'lmaydimi, u to'g'risida ma'lumot yo'q. U odam o'zi ekadigan odam bilmasligi mumkin. Pavloniyaga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Bizda yerni so'raladi. Qanaqa yeringiz Pavloniyaga mos keladimi, kelmaydimi? Agar mos kelmaydigan bo'lsa ektirilmaydi. Lekin ekkaningiz bilan shuncha rasxodlarni qilasiz, ziyon qilasiz. O'shuning uchun ekmaganingiz yaxshi deyiladi. Undan keyin nihol. Niholda masalan bir qishdan keyin qurib oladigan niholla bu. Pavloniyalar bu. Bular masalan yoz bo'yi bahorda ekkanda kuzgacha zo'r o'sadi. Undan keyin bahorga kelganda qurib qoladi. Chunki ular Xitoyda issiq o'lkalarda o'sadigan pavloniyalar. Sovuq o'lkaga moslasha olmaydi. Har yili qurib qolaveradi, taydan kelsa zayn chiqib qolaveradi, yana qurib qolaveradi, shunaqa navlari bor. Shunaqasini olib ekib qo'yish ehtimoli bor. Bizda o'shanga garantiya bor, o'shunaqa bo'lmasligi uchun. Masalan, 1 yildan keyin qurib qolaydigan bo'lsa, yo pulini qaytib berishimiz mumkin, yo ko'chatni berishimiz mumkin. Keyingisi suv qo'yish jarayoni. Hattoki suv qo'yishda ham oddiy ekinlarga qo'yilayotganda qo'yilmaydi. Buni o'ziga yarasha yo'nalishlar bor. Bularni bilmagan odam suvni ko'p qo'yib yuborsa, tomiri chirib o'lib qoladi. Suvni kam qo'ysa, sekin o'sadi. Shuning hisobiga ziyon qiladi. Bizda bo'lsa, qanaqa qilib suv qo'yilayotgani, qanchada suv qo'yilayotgani haqida xabardor bo'lib turiladi, to'g'ri yo'nalishda unga beriladi. Agar ko'p qo'yayotgan bo'lsa, kamaytiring deyiladi, kam qo'yayotgan bo'lsa, ko'paytiring deyiladi. Shuni nazorat qilinadi. Undan keyingisi. Masalan, dorilar. Dori beriladigan bo'lsa, Pavloniyaga qurt tushdi deylik, unga dori sepiladi. Bilmaydigan odam nima qiladi? Shunday betaptekiga boradi. Mana bunaqa qurt tushdi, Pavloniyalarni qurt yiyapti. Qanaqa dori sepsa bo'ladi deydi. Bir Nurel degan dori bor, ko'pchilik biladi. Nurel Pavloniyaga ham ta'sir qiladi. Qurtga ham ta'sir qiladi, Pavloniyaga ham ta'sir qiladi. O'sishini bitta stressga tushiradi. Nima qaysini tavsiya qiladi? Betaptekachi Nurelni tavsiya qilishi mumkin. Uni ovora sepgandan keyin uji Pavloniya ham sekinlab bo'ladi. Bu qurtni o'ldirmasligi ham mumkin. Biz Nurelni sepib bir foyda qilmaganmiz. Boshqa o'zini dorisi bor, o'shani sepilsa Pavloniyaga to'chni ta'sir qurtga to'chni ta'sir qiladi, qurtni o'ldiradi, lekin Pavloniyaga umuman ta'sir qilmaydi. Pavloniya o'sib o'sha o'sish tempida o'sib ketaveradi. Buni haligi bu yo'nalishdan ketgan odam bilmasligi mumkin. Bizdan olgan odamga obязательно uni tushuntiriladi. Qaysi to'g'rini olish kerakligi haqida. Undan keyin garantiya, masalan, mana xatolar yer noto'g'ri tanlandi, nihol noto'g'ri tanlandi, suv noto'g'ri berildi, ko'chatlar patereya bo'lishi mumkin, o'lishi mumkin. Endi garantiya ko'p arzon sotiladigan joylarda garantiya bo'lmaydi. Garantiya bo'lmaganini hisobiga ko'chatlar o'lgandan keyin ko'chatlar o'lib ketdi, uji garantiyasi yo'q. U odam shuncha pulga ziyon qilyaptimi, uji asabiylashdi boshlaydi, diqqat bo'lishdi boshlaydi. Hammasiga har bitta narsa diqqat qiladi. Masalan, birinchi yerni to'g'ri tayyorlanmagani uchun nihollar o'lib ketadi, yaxshi ekmagan, sirasi o'lishdi boshlaydi. Uji yana diqqat bo'lishdi boshlaydi. Mana suvni noto'g'ri qo'yganda yo yaxshi o'smaganidan diqqat bo'ladi yoki hali ko'p berib yuborganidan o'lganidan diqqat bo'ladi. Mana dorini sepib ish bermaganda haligi qurtga qarshi dori sepilganda qurtlar o'lmasa yoki pavloniyasi to'xtab qolsa unga diqqat bo'ladi. Xullas, garantiyasi yo'qligidan yana diqqat bo'ladi. Keyin
Kapılnisa. Kapılnisa'nın abzatını unutmuş gibi. Kapılnisa'nın hem oddiy mana shoptoli, o'ri, shunaqa bog'larga qo'yilayotgan kapılnisa pavloniyaga umuman bo'lmaydi. Boshqa o'zini nima yo'nalishi bor u kapılnisa. O'sha kapılnisani to'g'ri qo'yilsagina pavloniyaga zo'r effekt beradi, zo'r o'sadi. Buni noto'g'ri qilinadigan bo'lsa, anchagina pulga tushiladi. Kapılnisa o'rnatish oson emas-ku. Undan keyin mana uje mana u ishlarni qilib-qilib oxiri kuzga borib qoladi odam. Ne orqaga qarasa, plantatsiyasiga borsa kuyni orqaga tortadi, asabiylashadi, diqqat bo'ladi. Uje vaqtdan yutkizyapti odam. Ham asab ketyapti. Ham pavloniyaga bo'yin qiziqish o'lyapti. Endi mashincha narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi, har bittasiga pul ketadi. Har bitta jarayonga odam ishlatiladi bu yerda. Har bitta jarayonga pul ketadi. Bu endi shuncha mablag'ni yo tashab pavloniya biznesini yo'qotish kerak yoki to'g'ri natija erishayotgan odamlarni ko'rib turib, ha, shu odamlar shunga erishyapti-ku, men ham erishishim kerak, shu yo'ldan qaytmayman orqaga, yazini bosaman deydiganlar 10% bo'ladi. 90% odam mana bu yerga kelgandan keyin bo'ldi deydi, chekinadi. Chunki o'sha plantatsiyaga ajratilgan pul tugaydi. Masalan, qanchadir summa ajratadi-ku, men shu plantatsiyani qilaman. U summa tugaydi. Undan keyin motivatsiyasi tugaydi, qiziqish o'ladi. Undan keyin ishonch yo'qoladi pavloniyaga bo'lgan. Shuning uchun 90% odam uje tistariladi. 10% odam mana natijani ko'rib turib, mana odamlar qilyapti, men ham qilaman, qaytmayman bu ishdan degan odam qaytadi va bu 10% odamga mana yerdagi teppa-teng qilayotgan farq 3 barobar obshiy summada 3 barobar ko'p qimmat tushishi mumkin. Sababi mana shuncha pulni sarf qildi, endi boshqalardan yana sarf qiladi. Ko'chat oladi, u qiladi, bu qiladi. Ham 1 yilga vaqtdan yutkizadi. Mana u natijaga kelish uchun. Bu natijani qatdan olinadi. Shu natijaga to'chni erishgan odamlar bilan ishlansa, qanaqa qilib erishdi, nima qildi, o'shani o'rgatadigan odamlar bilan bo'lsa, o'sha natijaga erisha oladi inshaalloh. Endi qarang. Xo'p, mana bundan qaytda o'sha 10% odam. Endi bu 1 yilga vaqtni ham yutkizyapti. Mana bundan yurgan odam o'sha 1 yilga vaqtdan yutyapti. 10 gektarni misol qiladigan bo'lsak, 1 gektardan o'rtacha 150 ming dollar daromad qilinadigan bo'lsa, buni 10 ga ko'paytirsak 1.5 million dollar bo'ladi, 1.5 million dollar. Endi mana bu yerda plantatsiyani sotganda, mana bu yo'ldan yurgan odam, menga qaytib kelgan odam 6 yilda sotadi. Mana bu odam esa 1 yil oldin 5 yilda sotishi mumkin. Endi 1.5 million dollarni bu odam 1 yil oldin qo'lga kiritdi. Mana bu odam keyingi yilga qo'lga kiritadi. Endi bu 1.5 million dollarni oborot qiladigan bo'lsangiz qancha foyda qilasiz? Tayyor 1.5 million dollar. Endi bu odam uje 1 yildan keyin oborot qilishi mumkin bo'ladi. Qarang, mana bu yerda arzimagan ozgina puldan qizg'anib turib, mana bu yerdagi oborot qilishdan keladigan foyda, mana bu yerda noto'g'ri qilingan harakatlarda evaziga qilingan ziyonlar hammasini mana shu bitta qadam yo to'g'rilab olishi mumkin, yo noto'g'ri yo'ldan yurishi mumkin. O'shuning uchun har bitta qadamni to'g'ri bajarish kerak. Mana masalan, meni telefonimga tushish uchun 8ta raqam terilar, 7ta raqam nechta terilar? 7ta. 7ta raqam teriladigan bo'lsa, 7tasini to'g'ri terilsa, keyin menga tushadi, to'g'rimi? Oxirida bittasini noto'g'ri tersa ham menga tusha olmaydi. Boshida bitta nomerni noto'g'ri tersa ham menga tusha olmaydi. Bu etaplarda ham har bitta etapni to'g'ri bajarib borish kerak, har bittasini. Agar birontasini noto'g'ri bajaradigan bo'lsa, mana u natijaga kech qolib yetib borishim mumkin yoki zararga kirishim mumkin. O'shuning uchun har bitta yo'nalishlarda har bitta sabablarini to'g'ri qilib boraveramiz, natijasi Allohdan kutamiz. Masalan, noto'g'ri sabablarini qilib turib, Allohdan kutish ham noto'g'ri. Oldin to'g'ri sabablarini qilaylik, keyin Allohdan so'rab natijasini kutaylik. Mana bu yerda o'zi har bitta sabablarda to'g'ri qilinayotgani bilinib boradi. Masalan, to'g'ri ekiladigan bo'lsa patriya bo'lmaydi. Uje maza qiladi odam. To'g'ri suv qo'yiladigan bo'lsa rivojlanish zo'r bo'ladi.
har borganda o'sganini ko'rib mazza qiladi odam. Uje sekin-sekin mana shunaqa etap-etap har birta qilayotgan ishi natija beraveradi. Odam mazza qilib, mana bu yerga mazza qilib yetib boradi. Ha, mana bu yo'ldan yurgan odam har birta noto'g'ri qilingan ishga asabiylashadi odam, diqqat bo'ladi. O'shuning uchun sabablarini to'g'ri qilishni hammalaringizga tavsiya qilaman. Mana ko'rdilaring do'stlar, ya'ni tajribasi bor odamdan maslahat olsang bo'ladi deb aytishyapti-da. To'g'ri, har birta ishda ilmi bor-da. O'sha ilmini biladigan odamlardan mana bu ishda 100% ilmini zo'r bilaman deya olmayman, mana xato qilishim mumkin. Lekin ancha-muncha natijalarga erishdi alhamdulillah. O'shani o'rgatib olamiz. Mana YouTube kanalimizga o'tib ko'ringlar. YouTube kanalimizda juda ko'p ma'lumotlarni berib o'tganmiz. O'zimizning tajribalarimizni berib o'tganmiz. Qanaqa natijalarimizni ko'rsatib o'tganmiz. Kanalimizga o'tsalaringiz juda ko'p ma'lumotlar bor. Hattoki o'sha kanalimizdan o'rganib ham qanaqadir xatolarni qilmasliklaringiz mumkin. Mana shu yerga kanalimizda sirkasini qoldirib o'tamiz. Afsanaga ham qoldirib o'tamiz. Ko'rib o'tib bir qanaqadir tajribalardan foydalanishlaringiz mumkin bo'ladi. Tushunarli. Ana endi aziz do'stlar, videoyimizni ko'rishda davom eting. Chunki eng asosiy joyiga keldik. Sababi noto'g'ri yo'ldan noto'g'ri yo'nalishda qilingan plantatsiya bor. 3 yillik plantatsiya va to'g'ri yo'nalishda qilinayotgan 2 plantatsiyamiz bor. Uni borib ko'ramiz. Qadrli do'stlar, mana. Mana shu joy 3 yillik plantatsiya ekan, ya'ni bu yerga 3 yil oldin ko'chatlar ekilgan 3 yillik holati bilan mana tanishtiraman deyaptilar. Ya'ni noto'g'ri parvarish, noto'g'ri tanlangan ko'chat natijasi mana shunday bo'ladi deb aytishyapti. Shunaqa Muzaffar aka, avvalo Alloh, masalan, Xudo bergan odamniki bo'laveradi. Xudo bermasa qiyin. Lekin sabablarni to'g'ri qilsak, inshaalloh chiroyli natija qilishimiz mumkin. Mana bu pavloniya 3 yillik. Yoshini sanasa bo'ladi mana. 1-chi yili mana bitta bunaqa yog'och chiqaradi. 2-chi yili uni yana bitta bunaqa yog'och chiqargan. Mana shoxlari 3-chi yil. Mana shu 3 yillik pavloniya. Plantatsiyani qarang, achinarli holatga kelgan. Xo'p, to'g'risi bu yerda xuddi o'sha aytganimizdagi rasxod hamma yo'q bo'lgan. Mana endi hozir masalan odamni hafsalasi ham pir bo'ladi-da, mana shu holatda bo'ladigan bo'lsa. To'g'risi bunaqa plantatsiya bo'ladigan bo'lsa, tezda yo'qotish kerak bu plantatsiyani. Sababi mashitdan o'tayotgan odam ko'rib buni pavloniyaga bo'lgan ishtiyoqi, pavloniyaga bo'lgan qiziqishi so'nadi. O'shuning uchun bunaqa plantatsiyani dash ushlab turmaslik kerak, chunki atrofdagi odamlarga ziyoni tegadi-da. Tushunarli. Mana qarang, bu shashtini ham qaytarib qo'ya. Hozir shashtini qaytaradi. Qarang do'stlar, eng zo'r bo'lgan joyga tushdik. Mana mana shu mash plantatsiyani eng katta daraxti. Mana qanday? Mana 1-chi yili, 2-chi yili, 3-chi yili. 3 yillik pavloniya. Bu aka ko'chat noto'g'ri tanlanganmi, yer noto'g'rimi, nima? Bu yerda o'sha sabab yo'nalish noto'g'ri. Masalan, bir nechta sabablari bor, bir nechta etaplari bor. Har bitta etapni to'g'ri bajarib borish kerak. Masalan, bitta sabab bo'lmaydi-da. Masalan, bitta ko'chatni noto'g'ri tanlashingiz bilan shunaqa bo'lmaydi. Yoki bitta agrotexnika bilan bunaqa bo'ladi. Ya'ni bitta xato emas bu yerda, juda ko'p xatolar bor, shuning uchun shu holda turibdi. Shuncha yer, nima deydi, shuncha mehnat, shuncha vaqt bekor ketdi-da, hozir bu to'g'risi aytganingizdek tandirga o'tin bo'ladi. Fikr lekin to'g'ri tanlangan. Plantatsiya qilish fikri to'g'ri tanlangan. Lekin keyingi etaplari noto'g'ri. O'shuning uchun hozir videoni ko'rishda davom etinglar. Xudo xolasa 3 yillik pavloniya qanaqa bo'lganini ko'rsatamiz. Qani ketdik. Ketdik ana. Endi o'sha 3 yillik bo'lganiga ham boraylik, bir ko'raylik. Mana aziz do'stlar, pavloniyani 3 yilligi. Mana alhamdulillah. 3 yil ha, mana shu joyiga mana ekilganiga 3 yil bo'lgan. Yo, ekilganiga 3 yil emas. Texnik kesilganiga 3 yil bo'lgan. Ildiz 4 yillik. Ha, ildiz tagi 4 yil ya'ni. Ya'ni 3 yillik. Lekin haligi plantatsiyada 4 yilda ham bunaqa natija bo'lmaydi-da. O'zi buni qarang, yashnab turishini qarang, uni qarang, qanaqa bir xafa bo'lib turibdi. Hozir mana o'lchab diametrini ham ko'rsatamiz do'stlar.
Metre yani, izi alıp gelin. Netçi bu oldu. 3 yıllık. 3 yıllık Pavlonya. Pavlonya. Hop. Doğum 1 metre tepesini kursatamız. Yerden 1 metre tepesi az dostlar. Pası bundan yoğurma buluşu mümkün. Yani şu joydan tahminen ölçeğindir mi? Tahminen. Aylanasını kurganımızda. Tak, hop, 74 santimetre yerden 1 metre tepesi. 3 yılda. 3 yılda. Yani bu zor tosun bab degani ta. Agar endi odamlarda hayoliga keltiradigan bo'lsangiz, baquvat tosun bu. Baquvat tosun bo'ldi. Ploramaga solib 3 ta strapl olsa ham bo'ladi. Ha, o'shasini tushuntirib qo'ysak, o'shanda ko'pchilikka jaydanicha tushunishda to'g'ri bo'ladi. 4 metr joydan kesib, bemalol 3 ta zo'r strapl beraveradi. 3 ta strapl beraveradi degan. Mana bu yerda bitta xato bor. Bitta xato bor mana shu yerda ham. Oldan 2x2 eksilgan zo'r so'radi deb o'ylagan edik. Shuning uchun beka 2x2 tavsiya qilingan, 2x2 ekilgan. Hozir o'sha xato. Endi klientlarimizga tavsiya qilyapmiz. 4 metrga 2 metr ekiladi deb tavsiya qilyapmiz. Sababi masalan 4 ga 2 qilib ekiladigan bo'lsa, mana bu katta bo'ldi. Buni sotib olishimiz mumkin. Mana bunisi o'sha katta daraxt uchun qolishi mumkin. 4 ga 4 bo'lib qoladi. Ha, 4 ga 4 bo'lib qoladi. O'shanda. Masalan, mana shuni teraydan narxida sotib olganingizda ham 150 ming, 200 ming ga boradi-da, mana shu. Teraydan narxida sotib olsangiz. Agar Pavloniyani narxida sotadigan bo'lsangiz, undan 2 barobar ko'p bo'ladi. Tushunarli. Oralatib agar keyinchalik mana olinsa ham, o'sha ham nima deydi? Yaxshi pulga ketadi. İçi hazır bulardaki İçide hangi stolu bugün ha bu? İç stolu bugün yani, barmağdaki teşigi var ortası da. Lekin onun ziyanı yok. Yok açtı, müstahkemliğe ziyanı yok. Yani o işini gani şey. Ha, görünüp durdu. Hazır bular mesela kandayı buldu. 3 yılda ya bunu aldın ki. Manzaranı kurganınızda kandayı bugün. Yerde doğru tanlansa bana şu daraxt zo'r ketadi deb aytishyapti-da. Ildiz olib ketdi. Shunaqangi tez kattaryaptiki avj bilan. Yerlarni yorib yuborgan. Yerlarni mana yorib yuborgan hatto. Chunki avji tezda. Mana 1 metr bag'ida beton bor. Agar tomiri mashina tayiga qarab yursa, bu betonni ham yoradi. Ko'tarib yoradi. Yaxshi, tomiri baqa qarab yurmayapti. O'zi mana shu nechta dona ekilgan bo'lsa, men bir qator razm soldim. Yo'q, yorilgan joyi yo'q. Tomir bu tomonga yurmagan. Yorilgan joyi mana shu tomonda. Tushunarli. Qaysi tomonda yorilgan? Nariyoqda yorilgan. Ha, nariyoqda stashkani ko'tarib yorgan deyishadi. Lekin Pavloniyani haqiqatdan qarang. Zo'r ketgan. Muzaffar aka. Aka, mana shu birinchi yilda mana qo'yib berilganda nech metr bo'lgan aka o'sha shoxlab chiqqan joyda bor-ku 3. Mana ekib o'rnashtirib olingan, o'rnashtirib olingandan keyin texnik kesilgan. Kesilgandan keyin 1 yilda o'zida 8-9 metr o'sgan mana shular. O, ko'ryapsizmi? Ayrigacha o'sganda. O'sha joygacha o'sgan. Undan keyin yana dalsha o'sgan, undan keyin u ayriga borgan. Mana shundan yoshini sanasangiz bo'ladi. O, 1-chi yil, u 2-chi ayrigacha 3-chi yil, u ayridan keyingisi 1 mana qarangda. Tushundim. Menku tushundim. Uni ayrigacha 1-chi yil, keyingi ayrigacha 2-chi yil, undan keyingi shoxi 3-chi yil. 3-chi yil bo'ladi. Tushunarli. Demak, ana yaxshi stol olish uchun 1-chi yilda bunga to'g'ri tarbiya berish kerak ekan. To'g'ri tarbiya berganda. Endi az kuzatuvchilarimiz o'sha Pavloniyani ekib, texnik kesilgan joyi bor. Videoda ko'rishda davom etinglar. O'sha joyga boramiz endi. Buni navini aytib o'tay. Hali qaysi navidan deb so'rashlar mumkin. Bu M1 navidan mana shu. Bu M1. Tushunarli. M1 ham yaxshi ekan, ha? M1 hozir chempion 4 yil ketma-ket chempionlikni qo'lga kiritdi, masalan, 4 yil o'sish bo'yicha M1 navi. Nimani rekordni yangiladi?
9 metr, 10 santimetr, uje dalshi 10 metrga chiqdi. Chiqdi. Natija mana, vabshe zo'r. Bo'ldi. Hozir demak, narga 1 yillik rezultatga borib, u yerda ko'ramiz-a. Ha, u ham bahordan kuzgacha qancha o'sganini ko'rsatamiz. Mana shu ulkan-ulkan daraxtlarda ko'chat ko'rinishi. Mana shu holatda olib ketib ekilsa, o'shanday ulkan daraxtlar qilsa bo'ladi. Muzaffar aka, bularni ekish mavsumi qachongacha va narx qanchadan? Bu kuzgi mavsumda, mana shu oktyabrda oxirog'i, keyin dekabrda, dekabr oylarida yer muzlagungacha kuzgi ko'chatlarni bemalol eksa bo'laveradi. Kuzgi ko'chatlarimiz sotuvi davom etyapti. Allaqachon sotuvni boshlab bo'lganmiz. Hozirgi paytda 15% li chegirmamiz bor. Aloqaga chiqqanlar uchun 15% li chegirma qilib berishimiz mumkin. Keyin ko'chatlarimiz ko'p qismi sotilib bo'lgan, ozroq qismi qolgan. Shuning uchun ulgurib qolish uchun tezroq aloqaga chiqsa, inshaalloh ko'chatlardan qilib beramiz. Keyin mabodo bizni 1 yoshli ko'chatlarimiz tugab qoladigan bo'lsa, bahorga oktyabr oyidan 30% li chegirmani joriy qilganmiz. Oktyabr oyida bahorga niholchalarga zakaz beradigan bo'lsalaringiz, 30% li chegirma bilan ko'chatlar zakaz qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Bahorda katta plantatsiyalar qilish uchun yerni kuzdan tayyorlashni boshlash kerak. Masalan, kuzda chiroyli qilib tekislatib, haydatib qo'yish kerak. Keyin iloji bo'lsa, katta plantatsiya bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz 32 gektarli yerimizni bahorda boshladik. Kuzgacha ekib ulgurmadik, chunki 2 kilometrdan to'k tortib olib keldik, atrofini o'radik, yerlarni ishlov qildik, tekizladik. Xullas hamma ishni qilib bo'lib qilib ekib bo'lganimizcha uje 15-20 avgust bo'lib qoldi. Yarmiga ekib oldik, yarmiga ekib olmadik. O'shuning uchun kuzdan boshlasalaringiz, masalan, yerni kuzda tayyorlab qo'ysalaringiz, atroflarini o'sha qishlarda vaqt borligida o'rab qo'ysalaringiz, to'klarni tortib qo'ysalaringiz, bizga o'xshab vaqtdan yutkizmaysizlar, vaqtdan yutib, inshaalloh plantatsiyalaringizni tashkil qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Keyin niholchalarda agar aprel oyida ekmoqchi bo'lsangiz, albatta kuzgi paytda oktyabr, noyabr, dekabr oylarida buyurtmalarni berib qo'ying, chunki bahorda biz agar bizga buyurtma beradigan bo'lsangiz, aprel, may oylariga uje buyurtmalarni olib bo'lgan bo'lamiz. Mana bu yil 2023 yil uchun oktyabrdan uje buyurtmalarni olyapmiz aprel oyiga. Aprel oyi to'lgandan keyin may oyiga buyurtma olamiz. May oyi to'lgandan keyin iyun oyiga. Shunaqa qilib borgan sari uje vaqti o'tib boraveradi. Shuning uchun agar bahorda plantatsiya qilish aniq bo'ladigan bo'lsa, kuzdan ham ko'chatni buyurtma qiling, ham qanaqa qilib yer tayyorlash to'g'risida ma'lumotlaringizni oling. Yana bir narsa, agar sizlarda plantatsiya qilish uchun yer mo'jallayotgan bo'lsalaringiz, bepul holatda o'sha yeringizga pavloniya eksa bo'ladimi yo'qmi analizini qilib berishimiz mumkin. Qanaqa bir o'zimiz bilgan holatda o'sha xudo bildirgancha o'sha yeringizga pavloniya eksa bo'ladimi, pavloniya ekishga mosmi u yeringiz yoki mos basmi bilib berishimiz mumkin. Bizga aloqaga chiqaveringlar. Bu xizmatimiz sizlar uchun bepul. Tushunarli. Xullas do'stlar, pavloniya ekaman deb yurganlar, ekaymi, ekmaymi deb o'ylanib yurgan har qanaqa haligi ko'nglida g'ijil savollar borlar, bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Bemalol. Mutaxassislarimizdan xudo xolisa bemalol qo'ldan kelgancha sizlarga maslahatni ayamaydilar. Inshaalloh. Hurmatli do'stlar, mana shu pavloniyalar o'tgan yili dekabr oyida ekilgan. Buni ekishdan oldin akaning oldilarida ikkita tanlov bo'lgan ekan. Birinchi tanlov 4,5 ming so'mdan har birta niholni olish, lekin hech qanaqa kafolatsiz. Ikkinchi tanlov esa 13 ming so'mdan nihol olish va 100% kafolati bilan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hormanglar. Sizlarga Muzaffar aka, Ellor aka zo'r rahmat. Kayfiyatim yana ham ko'tarildi. Biz bergan ko'chatlar natija bersa, biz vabshe xursand bo'lib ketamiz qandaydir. Aka, hozir sizga tegishli bo'lgan ko'chatni ko'rib kayfiyatingiz. Biz hozir shunda kelib ko'rib, manzarani ko'rib ancha xursand bo'ldim. Inshaalloh. Zo'r. Eldor aka, hozir bitta ma'lumotni noto'g'ri berdingiz, sababi akamiz haqiqatdan 13,5 mingdan bizdan niholcha olganlar, o'sha paytda 4,5 ming so'mdan sizga taklif qilishgan ekan, shunaqa. U bu emas. U narigi plantatsiyadagi. Yana naqda ham bor. Bu klientimiz ikki marta bizdan ko'chat sotib olganlar. Birinchisi nihollardan olib, narigi plantatsiyani tashkil qilganlar. Natija zo'r bo'lgandan keyin
mana shu yer oldin bodam bog'imida bodam zo'r bo'lgan mana shu yer. Ano plantatsiya zo'r natija berganini, pavloniyalar zo'r o'sganidan ruhlanib, mana shu bodam zo'rni shuni sotib olganlar. Pavloniya plantatsiyasi qilaman deb. Shuni sotib olib, bekka o'tgan yili dekabrda pavloniyalarni bizdan sotib oldilar. 2-3 dekabr kunlari 2 marta bizdan ko'chat olishlari. Qarang, haligi plantatsiyani qarang, u odamning egasi endi ben bilmedim, ruhlarını bir yana kıladım mı, kımaydı mı bilmedim. Lekin bana bitti klientimiz, real ne hale ki çizime boruydu ki o. Ana şu yerde, boğuşada turgan klienti, ikide yolu boruydu. Bittiğiniz tikke tepeye neticeye kara yürüyüş, bittiğiniz yondan yürüyüş. Yondan yürüyüş, hale ki plantatsiya. Tikkeden yürüyüş, bana bu plantatsiya bana. Ha, narxda farq qarang. 13,5 ming so'mdan nihoyatda olganlar. 4,5 ming so'mdan nihoyatda taklif qilishgan. Yaxshi adashib aqaqara yurib olmagan yana keldi. Shunda nihoyatda hatto shunaqaki ikkalasini ajratib olmaydi. Bir-biriga ozgina aylantirib qo'yib, qaysilisi qaysi so'mmalik degan. Qaysi 13 minglik, qaysi 4,5 minglik desa, farqiga bor bo'lmaydi. Siz ham ajrata olmasangiz kerak. Nihoyatda chiqiy. Bir xil holat, to'g'ri. Nihoyatda ajratish qiyin bo'ladi. Mana hozirgi men bergan ma'lumotlar ichida bironta yolg'on gap bormi? Yo'q, to'g'ri. Yaxshi. Shunaqa, o'shaning uchun bu shu navini to'g'ri nima qilish kerak? Endi mana bu ekkamiz, ekkanimizda mana bir pateriya bo'lar ekanda. Mana bu kichkinalar turibdi-ku. Ha, ikkitasi. Ikkita, uchta sanab chiqqanimizda 50 ta. Bu nimaga desangiz, o't juda bosib ketib qoldi-da. Shunda beraber algı işçilerine öpkülüp işletkeninizde öldürüp koyuyor. Şimdi o yana kayıtıp çıkardı mı yok mu? Muhammed Resulü konumuzda aitip onları tulduraylı dedi o. Darab çıkarıp oradılar. Onları tuldurup koydu. Ölgenini kopla birildi. Kopla birildi. Bu yana huda olası yana gil martla da kesip orsak yetedi. Demek ki yetişi yana huda olası. Huda olası. Biz de yetkiz olası. Mana yetadi. Nimaki ichkarida biz sinadi u-da. Ortib qolgan ko'chatlarni ekkanmiz, hozir kirganda ko'rsataman. Shu qo'lingiz yetmaydi. Iltayib turgan ko'chatlar. Hali kesish foydasi yaxshiligi shu ekan-da. Mana bular texnik srez bo'lmagan. Biz dorilangan ko'chatlarni berganmiz. Dekabr oyida kuzda ekib qo'yganlar. Uji mana dekabrdan shu vaqt hozir sentyabrda turib, sentyabrgacha qanday bo'lyapti mana? Bilaydan ko'pdi. Aslı Muzaffarcan bunların uzunluğu bana yon başkalarını oladık yok açımız burada. Masla bakıganımız şu ortaları 6 metreden baland. Demek ki boyumuz benim her gün kıpkaramızda. Ortaçı benim için şu 5 metre var. 5 metre, 5 metre kopra. Ben yettim ekeni de öyle duruyordum. İhtimal vardır şuna kadar yani. 6-30'lığını kuruyordum ben tepede. 6-5-6-7 geç oraya geldi. Evet şuna kadar. Barakasını verirsen hazır hem yaman bas. Siz hazır mesela 2'de 3'de hali ki nümasını kiçkine boyanını hesabıya Pavloniyani kesib olmoqchi bo'lyapsiz, texnik stress qilmoqchi bo'lyaptilar. Agar tek qo'ysa, shunaqa shashtalari balandki, o'sha qilmoqchilar. Men aytayapman, kesmay qo'yavering deyapman, mutaxassis sifatida. Ertaroq hosilga kirasiz inshaalloh, 1 yil oldin. Endi masalan 50 tani deb bitta nechta ekilgan? 1050 ta. 50 tani deb 1050 tani, mana deyarli bir xilda 95% ga bir xil. 95%. 5% uchun taydan kesib turib yana boshqatdan o'stiraman deyaptilar. Hozir mana shuni kesmoqchimisiz? Men aytayapman, kesmang deyapman. Yo, buni sababi bor-da. Nimagaki o'tgan yili eng balandi 6.20 bo'lgan. U tomonda. Nariga joy etganlari. Texnikiy stress qildi. Ko'rinishidan uzoqdan uncha simizga o'xshamadi, oldiga borsangiz juda baquvvat. Juda o'zini qo'yib yuborarkan kesilganda texnik stressda. Uni ham kirib ko'ramiz. Shuning uchun endi 1 yil nariyu biriyu zo'r bo'lar ekanda. Hozir siz mana shu aytib turgan gaplaringizda odamlar shunchaki o'tirib tomosha qilyapti-da. Bir joydan keyin ham maslahat olib ketishadi mana shu sizlarga. Ba'zi kunlari kun osha, ba'zi kunlari kunda. Ko'p joylardan kelib, qanday qilyapsiz, nima qilyapsiz? Kimdir boshlab keladi. Kimdir qilmoqchi bo'lib keladi tanishlarimiz, tanimaganlar ham bor. Yana bitta ma'lumot. Adahamjon aka,
mana shu plantatsiyani tashkil qilishdan oldin pavloni ekib yetishtirganmiz? Yo'q, yo'q. Dehqonchilik qilmaganmiz. Birinchi marta pavloni ekyapsiz. Lekin natija xuddaligi anchadan beri pavloni qilib yurgan. To'g'ri. Alhamdulillah sababchi bo'lganimizga shukr. Biz bunaqa qilamiz yo bo'lmasa to'g'ri yo'lda aniq ko'rsatamiz deya olmaymiz. Alloh nasib qilganicha sababchi bo'lyapmiz alhamdulillah. Sizlarni bitta gapingiz bor-ku, sizlar 2016 da tashkil bo'lgansizlar. 2016 gacha bilibgan, bilganingizda harakat qilgansizlar. Oldin yeri tepasidan texnik srezda 5 santimetr qoldirib derdingiz. Keyin yeri yuzasidan bo'ldi-da. O'sha siz gapingiz bor-ku, sizlar qilgan xatoni ekkanlar qilmagan. Siz qilgan xatoni boshqalar qilmasin. Mana 2000 hozir sizlarda nimadan o'tib bo'ldi-da bu? Haligi amaliyotdan deydimi, tajribadan o'tib bo'lgan narsa-da endi. Mana hozir birinchi marta pavloniyani ekyaptilar, lekin 2016-yildan beri ekayotgan odamni tajribasidan foydalanyaptilar. Biz klientlarga shuni beramiz. Faqat ko'chat emas, tajriba ham. Tajriba ham qo'shiladi. Mana shu ko'chat bo'lganda, 2-dekabr kuni ekilganda, mana bu chiqib ham ketdi o'zi. Ha, o'zi. Mana shunaqa ko'chatlarni olib kelib ekilgan. Hozir bayda yanga bitta kiritsa bo'lmasa. Nargini ham ko'ramiz. Hurmatli do'stlar, mana o'sha bu qachongi dedingiz? Bu 2021-yil bahorda ekilgan niholchalar, o'sha 13 yarim ming so'mdan olgan niholchalar. 24-aprel kuni. 24-aprel kuni ekilgan. Shu yil 2022-yil bahorda tagidan texnik kesilgan. 10-mart kuni. 10-mart kuni, mana yog'onligi. 6 oyda mana shuncha bo'lyapti. Aprelda unib chiqishni boshlaydi, to'g'rimi? Aprelda unib chiqishni boshlaydi. Aprel, may, iyun, iyul, avgust, sentyabr. 6 oyda qanday bo'lyapti pavloniya? Mana bunisini qarang. Mana bu qarang, qo'l yetmayapti. Mana pavloniya. Navini ham aytib o'tdi, M1 navini. Mana buni qarang. 6 oyda. Az do'stlar. Mana natija. Alhamdulillah. Buddani Yaponiyada o'rmonlarga o'xshab qolgan-a? Shu yerda o'rmonlarga o'xshaydi. Mana shu yerda ham bitta xato bor, aytib o'tay. Oralig'i 2 bo'lib qolgan. Mana shuni 4 ekishimiz kerak. To'g'ri. Oldin biz klientlarimizga 2ga 2 tavsiya qilardik. 2ga 2 mana shu holatgacha zo'r o'sadi. Bir yildan keyin agar buni orasini ochmasa qisilib qoladi. Haligi masjidda ko'rdik-ku, qisilib qolgan, shunaqa qisilib qoladi. U ham xuddi shunaqa o'sgan, shunaqa semirgan 2 o'sha 1-chi yil. Keyingi yiliga qisilib qolgan. Mana shu yerda bitta xatoimiz bor. Ha, 4ga 2 qilib ekkanimizda unaqa qisilmas edi, orasidan bemalol to'sin qilib kesib sotib olardik. Menga ham shu biror kishi kelsa, shu tavsiyani beradigan bo'ldi. Ha, shu. Endi biz ham hozir mo'ljallab turibmiz 3 yilda. Yo, quyosh mashindan chiqadi-da. Shundoq chiqib, men qarab turib, shundoq botadi. Bu endi har tomondan qarasangiz, go'ndasini olib ekilgan-ku. Yoki men bu qatorni kesmoqchimiz. Bitta tashab. Yoki uzunasiga mashindoq kesmoqchimiz. Hozir uzunasiga mana bu bir qatorni olib tashlash kerak, bir qator qolish kerak. Bir qatorni olib tashlash kerak, bir qator qolish kerak. Shunaqa qilinsa keyingi yilga ham mashi semirishda dalshi davom etadi. Agar hozir tek qo'yib qo'yiladigan bo'lsa, keyingi yilga uje ozroq semiradi. Maksimal darajada semirmaydi. Hozir mana maksimal darajada semirgan bu narsa. Nimaga deganingizda 6 oyda mana shuncha pechkani kannayi bundan ingichkami yo yo'qmi? Ingichka. Pechkani kannayi aziz do'stlar. Ingichka. Mana shu joyidan ingichka. Pechkani kannayidan katta bu. Hali videoda ingichka ko'rinishi mumkin-da. Bo'yi 9 metrdan baland, ko'pi. To'g'rimi? 980. 980? Oh, aziz do'stlar. 980. Inshaalloh haligi aytib qo'ydim-da sizga. 10 millionli sertifikatimizni ana hamma yomonlarlar shekilli. Birontasi 10 metr qo'ymasa yo 10 ni oshirib yubormasa klientlarimizdan. Bunaqa natijaga erishgan klientlarimiz ko'p inshaalloh. Aziz do'stlar. Keyin Muzaffarbek mana bularda ham mana ular bor-ku. Bular shu nimada ekilgan? O'sha o'tgan yil kuzda unnini qoplash uchun. Ha, unnini qoplash uchun tiklash shu kuzda ekilib qo'yilgan. Mana kuzda ekilgan bilan bahorda ekilganning farqi.
Orada kısılıp koyan da bu. Peki, kogalları 95-95 tane yukarı semizliği, boyu, yuvarlığı bir kıl buluyor. Aziz dostlar. Pavlonya'nın sortu, navi bir kıl ekiladigan bo'lsa, mana shunaqa 90-95% geçe, inşallah netice zor bo'ladi. Endi qarashga ham bog'liqligi, hamma narsa o'zidan o'zi osongina bo'lavermaydi. Bu yerda hozir bu ko'rib turgan natijalaringiz osonlikcha o'zidan o'zi bo'lgan yo'q. Bunga mehnat qilingan, qaralgan harakatlar inshaalloh to'g'ri bo'lgan. Sabab mana inshaalloh natija chiroyli bo'lib turibdi.